Bugun iftorlikka shu salatdan tayyorlagandim. Xo'jayinim muncha go'sht ko'p deb qoldilar va xolanki 1 gram ham go'sht solinmagan. Ovqat o'rnida ham bemalol o'tadigan, go'sht solmasanglar ham go'shtlikina ko'rinadigan mazali baqlajonli salat retseptini berishdan oldin Abdulloh dog'i bor oppoqqina kiyimini Baby Super очистительga qaynoqqina suv solib ivitib qo'ydim. Kilosi 35900 so'mni olgan baqlajonlarimni xuddi shu shaklda to'g'rab, tuzli suvga bo'ktirib qo'ydim. Salatim uchun 2 dona baqlajon ketdi. Baqlajon tayyor bo'lguncha bitta pomidor bilan bitta bodringni xuddi shu shaklda chiroyli qilib to'g'rab oldim. Endi 4 ta tuxumga 4 osh qoshiq un solib quymoq holatiga keltirib, tayyor baqlajonlarni quymoqqa solib, qizib turgan yog'da qizartirib qovurib oldim. Qovurilgan baqlajonlarni ozgina sovutib, alohida idishga solib, soya bilan chesnok qo'shib, qo'limiz yordamida sekin-sekin aralashtirib olamiz. Shunda baqlajonlar yana ham mazali va go'shtlikkina bo'lib ko'rinadi. Endi salatimizga pomidor, bodring, markabchi salat, tabga ko'ra ziravorlar va qizib turgan yog'ni chirsillatib qo'shib, ko'katlarni seforib, yana aralashtiramiz. Shunaqangi mazali, chiroyli, to'yimli iftorlikka tayyorlasanglar, lo'qqa ketadigan baqlajonli salatimiz tayyor. Ishoning, bu salatni tayyorlaganingizdan keyin yana qayta tayyorlab